Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Bugundan boshlab Node.js dasturlarini deployment qilishga bag'ishlangan bo'limni boshlaymiz. Deployment degani dasturni serverga joylash yoki o'rnatish degani. Dasturimiz qisman yoki to'liq tayyor bo'lgan vaqtda uni o'sha alohida serverga o'rnatiladi. Ve tabii ki o serverde dasturunu uzundan tashqari dasturumuzun işleşi uchun kerak bo'ladigan runtime muhiti, o'sha muhit o'zgaruvchilari, database, operatsion tizim ve boshqa shunga o'xshash narsalar o'rnatilgan ve to'g'ri sozlangan bo'lishi kerak. Odatda dasturni qurish jarayonida bu narsalar hammasi dasturchining lokal kompyuterida bo'lgani uchun ularga katta e'tibor berilmaydi. Lekin dasturni deploy qilishda o'sha dasturni to'g'ri ishlashligi uchun mana shu narsalarning hammasi dastur bilan birgalikda serverga o'rnatilishi va to'g'ri sozlab qo'yilishi kerak bo'ladi. Ushbu rasmda ko'rib turganimizdek, dasturni to'rt xil muhitlarda deploy qilishimiz mumkin. Birinchi uslub bu on-site uslubi. Bu uslubda o'zimizni dasturdan tashqari dasturda ishlatiladigan ma'lumotlar ombori, runtime, operatsion tizim, storage va tarmoq kabi narsalarning hammasini o'zimiz boshqarishimiz kerak. Bundan tashqari agarda serverda biz virtualizatsiyadan foydalanmoqchi bo'lsak, o'sha virtualizatsiya muhitini ham hammasiga o'zimiz javobgar bo'lamiz. Bu rasmdagi ko'k rangdagi narsalar o'zimiz mustaqil boshqaradigan narsalarni bildiradi. Qizil rangdagi narsalarga esa service provider, ya'ni bizga o'sha xizmatlarni taqdim etuvchi tashkilot mas'ul bo'ladi. Endi odatda on-site uslubidagi serverlar tashkilotning o'zini ofisida joylashgan bo'ladi va shu sababli ulardan foydalanish uchun internet talab etilmaydi. Ya'ni lokal tarmoq bilan bemalol o'sha serverlardan foydalanish mumkin. Ammo shu bilan birga ularni boshqarishga o'sha Windows bo'ladimi yoki Linux server bo'ladimi, ularni o'sha boshqara oladigan, ular asosida ishlovchi o'sha tarmoq xizmatlarini boshqara oladigan, demak, admin yoki DevOps mutaxassisi kerak bo'ladi. Demak, bu uslubda serverlarni har doim ishlab turishiga, agar crash bo'lib ketib qolsa, uni tiklashga, ularning orasidagi tarmoqqa, mana shu narsalarga hammasiga o'zimiz, ya'ni tashkilotning o'zi javobgar bo'ladi. Endi ikkinchi ustunda Infrastructure as a service uslubi keltirilgan. Bunday uslubda service provider bizga operatsion tizimni taqdim etadi. Uni ostidagi o'sha virtualizatsiya, serverlar, tarmoqlar, storage kabi narsalarni providerning o'zi taqdim etadi. Ya'ni bunga o'sha providerning o'zi mas'ul bo'ladi. Bu holatda operatsion tizimdan boshlab uni ustidagi kerakli dasturlarni, runtime muhitni, ma'lumotlar omborini o'rnatishni, o'zimizning dasturimiz, uni sozlamalari kabi narsalarni o'zimiz mustaqil o'rnatib, sozlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Infrastructure as a service platformalariga AWS, Microsoft Azure, GCE va DigitalOcean'larni misol qilib keltirish mumkin. Endi undan bitta yuqori pog'onada platform as a service uslubi turadi. Bu uslub cloud computingni uslublaridan biri. Platform as a service uslubida biz faqatgina o'zimizni dasturimizni va u ishlatayotgan ma'lumotlar omborini boshqaramiz. Qolgan barcha narsalarga providerning o'zi mas'ul bo'ladi. PaaS uslubining afzalligi shundaki, biz serverlarning infra tuzilmasi, resurslar, ularni load balancing qilish, joy yetmay qolishlik muammosi, serverni crash bo'lib ketishlik muammosi, tarmoq ishlamay qolishi kabi narsalarga biz javobgar bo'lmaymiz. Balki bularni provider bizaga xizmat sifatida taqdim etadi. Ya'ni odatda o'sha kelishuvda provider bir yil davomida serverni qanchalik miqdorda ishlab turishiga kafolat berishi ham yozilgan bo'ladi. PaaS platformalariga Heroku, GCP va OpenShiftlarni misol qilib keltirish mumkin. Mana shu yerda OpenShift platformasida ishlovchi Source to Image degan texnologiya haqida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Source to Image yordamida berilgan Git repozitoriyasidagi loyihani avtomatik tarzda klon qilib, uni build qilib,
ve build qilingan dasturni docker image ga aylantirib, uni demek docker container qilib ishlatib yuborish mumkin. Ya'ni mana shu hamma narsalar avtomatlashtirilgan. Bundan tashqari konteynerlarni boshqarish, ularning infratuzilmasi, scaling qilish kabi narsalar Kubernetes yordamida bajariladi. Endi undan ham keyingi pog'ona bu software as a service uslubi desa, tayyor dasturdan ijara uslubida yoki unga obuna bo'lgan holatda foydalanish nazarda tutiladi. SaaS uslubida ishlovchi dastur odatda web texnologiyalari asosida ishlovchi dastur bo'ladi. Foydalanuvchi esa undan browser orqali yoki boshqa web protokollar orqali foydalanadi. SaaS dasturlarga masalan Office 365 yoki Google Sheets, Translate API va Dropbox kabi platformalarni misol qilib keltirish mumkin. Biz ushbu bo'limda Node.js dasturini PaaS uslubiga kiruvchi Heroku platformasiga deploy qilishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.